520 kishi bo'ldi. Voy, boshim yorib ketyapti. Tuxum, tuxum, tuxum. Yo'q, kerak emas tuxum dedi. Прямой efirni hamma o'rtoqlariga tashlasin, karantinga kirsinlar. Yana o'zi qiziqtiramiz. 550 kishi, 600 kishi bo'lamiz. Men ishonaman, серьезно. Tuxum, tuxum, tuxum. Hamma tuxum yozyapti. Nima, to'xtang. На этой точке gapzan. Storiesga qo'ysinlar. Sizni auditoriyangiz siz tarafingizda olyapti-da hozir. Yana mana tuxum deyaptilar. Yozinglar, yozinglar, iltimos. Ha, tuxum deganga tuxumiga. Tuxum demanglar. Demanglar. Nima deydi? Tuxumingga tuxum. Конкретно kuldirdingiz lekin borku. Man qo'rqib ketdim, серьезно. Tavba, tavba. Astag'firulloh. Tuxum deyapman, bo'ldi. Tushundim man. Siz ham yig'lab yubordingiz, ha, kulgandan. Yo, nima qildik? Hamma ana masalan yozayotgan odamlar просто так yozmayapti. Bu hammasi ana Elyorbek yozdilar hozir tuxum deb yana. Bo'ldi. Uyda tuxum qolmabdi desangchi deyaptilar. Bormi tuxum? Bitta oling, ha, mayli, ikkita qilib o'tirmaymiz, bitta olamiz. Yo, juft kerak emas, mayli, mayli, to'q. Qiz bola-ku, agar menga 3 ta desalar, men 3 tasini сразу urardim. Да. Shu uchun hozir bitta olamiz. Всего лишь bitta. Keyin shuni dong ketaman boshimga. Ha, bo'ldi, tamom. Bo'ldi. Uvol qilmanglar deydi. Endi siz boshladingiz, короче. Endi boshladingiz, короче. Oling, чётко bo'ladi, серьезно. Bo'pti, hozir soat tuxum olib kelib olay unda. Qayerdan tuxum olib? Ha, bor, hozir sochiq olib kelib olay. Bo'ldi, ana kutyapmiz biz ham. Ya uni qattiqroq uradilar baribir. Так, все смеются. 600 человек, ребят, 600 человек. Джигарик надо заскринить, чтобы... Agar ekran zapis qo'ysangiz so'yaman lekin. Yo, zapis ketmayapti. Nima qilyapsiz? Tushunmayapman men вообще. O? To'xtang. Shoshilmang. To'xtang. Ha, mayli, zapis qo'ysa ham juda qiziq bo'ladi ertaga. Конечно, qiziq bo'ladi. Sizni mana auditoriyangiz meni tanib oldi, уже menga точно o'tadilar bular. Qarang, tuxum oling. Buni shoshilib bunaqa nima qilmang. Buni olasiz, спокойно, уважать qilib, mehr bilan. Mana teparoqqa qarab, нормально uring. Bunaqa o'tirmang, нормально qiling, чтобы четкий bo'lsin-da, tushunyapsizmi? Просто peshonaga bo'lmaydi-ku. Nima foyda bunday? To'xtang. Yo'q, to'xtang, unaqa nima foyda unaqa qilishdan? Bu точно isrof. Bu точно isrof. Opaiz mard. Opaiz vashi qattiq qarang, qiyin bo'lyapti bu kishi. Hozir navbat sizga ham keladi. Mayli, yo'q deganim yo'q-ku. Qani? Sal endi kamerani sal uzoqroq qo'ysangiz agar maza qilib biza, ha? Shoshilmaymiz, shu maza qilib. Akmal aka, labbay. Uyat bo'ladi. Короче, всё, men sizga tan berdim deng, bo'ldi. Tugatamiz o'yinni. Серьезно, men чисто shunday deng, tugatamiz o'yinni. Yo'q, birinchi Yo'q, odam подписчик lar tezlikli baribir bo'lishi ko'rib kerak. turibdi hammasini. O, ana shu gap kerak edi. Ой, блин, ё-моё, вот это зрелище, ребят. Пах! Аузапан dedimi? Не, ну да, этот звук, конечно, убило. Просто убило, честно. Kayfmi bo'ldimi? Zo'r bo'ldi. Ey, hozir Zo'r dabdala bo'ldi. chiqaraman. Nima qilasiz? Nima dabdala? Lekin borku, вообще молодец ekaningiz. Серьезно, endi ishondim. Вообще молодец. Salgina yana ko'taringchi, ko'rmayapmiz. Нормально, zo'r. Zato tuxum sochga foydali. Конечно, конечно. Zo'r bo'ldi. Ana shuni o'tiravering, bemalol bo'ldi, ana shuni o'tiravering, ana shuni. Ha, yo'q, o'rganib Ha, ketdim. ana Undan ham maska qilib turamiz orasida. Yuzni ochdingiz-ku, mana endi o'ziga keldingiz. Nima qilamiz endi? Hozir zo'r qilamiz hozir. Ey Xudoyim. Ne degachiz kutanlar-ku. Salom Azada, qalaysiz deb yozibdilar. Вообще молодец. Hozirgi ahvolim qalaysiz, zo'r emasman lekin. Zo'r bo'ldi lekin. Boshladik. Uyga tuxum, paq, ikkita, uchta bo'lsa ham сразу magazinga shunday bitta ro'mol qilib chiqib ketaverar ekaningiz-da siz. Hazırlaştım. Давай, zo'r, нормально, ko'rinmaydi, bilinmaydi вообще. Всё, давай, начали, boshlaymiz. Вообще, yetmana uzoq. Нормальный задание ayting, man sizga. Yo'q, bambutga yozibdi, shunaqa shunga aytyapman. Yo'q. Sochni olsin. Ana. 5 ta kishi aytdi. Давай, aytinglar. 15 kishi, 100 kishi, 200 kishi hamma aytsa ham ololmayman sochimni. Ishim soch bilan bog'liq. Soqolni olsin deydi. Soqolga tegilmanglar, nima qilasizlar endi soqol? Давай. Ish tuzashida. Qani нормально bir zadaniyalar, нормально zadaniya. 800 dan oshib ketdi hozir. Давай. Akmal aka, siz meni boshimga tuxum bilan urdingiz hozir. Ha, endi. Yo'q, haymay o'tmaydi. Yo'q, to'xtang. Ana 820 kishi bo'lib ketdik. Hozir har xil variant. Давай, sochni olsin, erkak kishi deydi, olsin deydi. Yo'q, soch, poch, серьезно, men boshdan aytyapman, necha kishi yozsa ham befoyda. Uchi efirni sobininglarda ilojim yo'q, chunki серьезно ilojim yo'q вообще. Coca-Cola turibdi hozir yoningizda, to'g'rimi? Ha, mana bu kishi. Nozimjon. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum dedilar. Ozoda mardlik qildi, siz eshitdingizmi? Eshitdingiz. Kosaga kola quying. Xo'sh. Piyoz to'g'rab solasiz. Piyozni maydalaymiz. Bitta bakamni ichiga solib ichaykanmiz, bitta kokteyl qilib. Ichiga bitta tuxum solib aralashtirib shunday ichaverasiz. Mayli. Давай, ketdi. Короче, kolu. Bir qoshiq tuz esdan chiqmasin. Да. Одно яйцо, колу. Еще немножко лука, короче. Mayli, sochni olmasin, qarang, hamma sochni. Ничего сложного нету, ребят. Я это, конечно, сделаю. Отравление bo'lsam ham, ладно, уже столько людей смотрят. Qiyinroq qiling dedi. Nima qilay? Tuxum erkak gapida turish kerak dedi. Man ko'z oldimda qiling. Yo'q, ha, конечно. Hozir torting, aylantiramiz. Mana. Qarang. Qarang, kolani quyasiz. Mana kola. Kolani quyapmiz. 850 kishi bo'lib ketibdi. Kolani quying, tuxumni chaqasiz. To'ldiring kolani, to'ldiring. Yo'q, to'xtang o'zi. To'ldirib nima qilasiz? Yo'q, to'ldirasiz. Ko'p narsa ketadi. To'ldirasiz. To'xtang, piyoz bo'lsin, keyin ustidan kokteyl qilib to'ldiramiz. Xuddi nima qilib, tushundingiz? Piyoz kelsin, piyoz. Давай. Mana. Ha, давай, брат. Yaxshi, piyozni hammasini to'raysiz. Mana. Piyozni hammasi. Piyoz bitta qolgan, qanaqa hammasi? Hech nima qilmaydi. Hech nima qilmaydi. Давай, erkak kishi bitta piyoz qolgan, qanaqa hammasi? Давай, erkak kishi mard bo'lish kerak. Давай. Ладно, возьми лука, ладно. Целый, что ли, туда? Не, ну не целую, конечно, это очень большой лук. Aytganimni qilsangchi dedi, qiling aytganimni, men siz aytganingizni. Mayli, все, сделай. Dam o'tiring, efirni cho'zyapman. Cho'zmang, давай. Hozir bir soat bo'lib qoladi, o'tib qoladi. Bo'ldi, mayli. Voy, unaqa qilmanglar. O'zi 40 minut bo'pti, bo'ling, давай. Hozir 1000 kishi bo'lamiz. Hozirdan 1000 kishi bo'lamiz hozir. Ha, shu ichib shundoq boshingizdan quyib yuborasiz, 1000 kishi bo'lamiz. Maza qilyapsizmi? Bitta gapga turing, ichasiz dedingiz. Akmal? Ha. Men sizga kosa dedim, bakal demadim. Kosa ekan, mayli, kosa oling. Давай. To'xtang. Задание придумаю. Да, я сам придумаю что-нибудь такое, сейчас на второе. Ani kola to'kib ketdi, to'ldiring. O'z uyda qanaqa to'ldiring? Kosa sizga katta, nima deyapsiz? Nima deyapsiz? Mas bo'ling, to'ldiring. Erkak kishisiz, to'xtang. Kola to'ldiring. Pishirganga sразу suvni solmaysiz-ku, ovqatni. To'xtangchi. Bera o'zi produktlarni solib yotibdi, Tuz kerak emasmi? Bir qoshiq tuz dedimi? Maza qilyapsiz. Oxirgi hammani qo'shib ketyapsiz. Yo'q, men boshida aytdim-ku, tuz deb. Mayli, bir qoshiq tuz ham oling. Tuz bo'lsa tuzda. Давай, tez. Да, это много, брат. А молодцы. О, ага. Были, коктейль. Коктейльчик, это получился коктейльчик. Piyozlar bilan shundoq g'archillatib. Bitiramiz keyin biz ham. Короче, buni sizni olib tursinlar kameraga. Sizni olib tursinlar kameraga. Uni suvini ichasiz dedingiz. Ha, aralashtiring yaxshilab. Buni suvini ichasiz dedingiz, tushunyapsizmi? Ha, chaynab ichaverasiz. Yo'q, siz bitta gapga turmayapsiz, вообще слишком. Yo'q, bo'ldi shu. Ha, shu aralashtirib ichaverasiz, bo'ldi. Bo'ldi, hozir aralashtiramiz. Ano aka videoga olib tursin. Yo'q, mana o'zim ham cho'tib chiqib mana. Yaxshilab. Kelinglar qanani, 950 kishi bo'ldik. Kelinglar. Подписчикlar, искренний подписчикlar bormi? Mani jonimdan shunaqa narsani yeb tashlaydi. Yaxshilab. Qani yozsin, искренний подписчикlar hozir ana shu vaqt manga kerak bo'ladi. Давай, bitta o'ylabmiz. Tez iching, ey. 10 minut qoldi, efir o'chadi hozir. Qani, aka xonaga bering telefonni. Yo, mana, нормальный, ana qarang. Это вообще что-то, честно, это что-то. Это что-то, реально, это что-то, блин. Rak. Och Вообще qoringa bunaqa bo'ladi. Yo'q, och qorin emasda, qorin to'q, aksiga bo'lib. Давай, давай, iching, iching, kimga qarayapsiz, ey? Erkak kishi, давай, bitta so'z bo'ladi. Hozir. Ey, hey, hey, kam nima bilan almashtiryapsiz hozir? Hozir bir qul kola ichay ustidan, iltimos. Ani akaga. Bilmaydi bo'lmasa, вообще. Nimaga? Tedinja? Да, все надо сейчас. Ha? Ta'midan, hidi qanaqa, ta'midan gapiring. Ничего не. Это вообще что-то, честно, это что-то. Блин, офигеть. Ну, постараюсь все это время, ну, я не знаю, за 10 минут, может, допью, может, за 5 минут, может, за 3 минуты, как-нибудь. Man ko'nglim aynib ketyapti. Judayam, lekin bu слишком серьезно, слишком. Bo'ldi, bo'ldi, yetadi shu. Yetadi, mayli, yetadi. Yetadimi? Normalmi? Sizga o'tamiz. Yetadi, mayli, mayli, siz ham o'ylang. Mayli, sizga o'tamiz endi, sizga o'tamiz bo'lmasa. Bo'ldi, sizga o'tamiz.